Qay tomon bog'monbari yo'lsizlar, Toliylar oyqashu uyquga tushdi. 70 yil yashab Qur'on Tavrotsiz, erlar nachor keldi ayol avrotsiz, zamon durodgori asbob yaroqsiz, ilma teshik tomni yamashga tushdi. Qor qora yog'moqda, yomg'ir zafaron, daryolar o'rnida oqmoqda armon, har podsho o'zicha chiqarib farmon, kelganlar bir-birini urishga tushdi. Qor qora yog'moqda, yomg'ir zafaron, daryolar o'rnida oqmoqda armon, har podsho o'zicha chiqarib farmon, kelganlar bir-birini urg'ashga tushdi. Har yerda hokim haq, arboblar g'olib, qonun shularniki shularda qolib, eng katta aybdor bir yoqda qolib, jazoni boshqalar o'tashga tushdi. Hayronman sen o'zbek degan millatga, yeringni to'ldirding maraz illatga, na javob aytarsan bunday kulfatga, qarab poydevoring nurashga tushdi. Ko'kda yo'q Ulug'bek oshgan yulduzlar, ko'kni o'rganchikni yemoqda tuzlar, yer ostiga ishlaring begona ko'zlar, ishlab kavlab tushib, gezlashga tushdi. Boyqaram qotildir temiring qo'lqo'l, mangu berding zabi tar mangraying sho'r, qandayin millatsan bormi biram zo'r, ustunlar tiklanmay qulashga tushdi. Jannat O'zbekiston jannating qani? Shuncha mehnat qilding, mehnating qani? Yig'ingan sig'ingan davlating qani? Har daydi seni talashga tushdi. Ko'rganing bilganing paxta bo'libdir, aqling tafakkuri axta bo'libdir, yuztan jigaring soxta bo'libdir, aqling sajorasi o'tirashga tushdi. O'zingdan o'zingga bo'lsaydi qozi, har og'ir yengilga bo'lardik rozi, yetti toshdan o'lchab nazoz tarozi, oqib qarangli tosh o'lchashga tushdi. Keldim maftun quli aytgan bir zamon, unutdi yaxshilik so'zini yomon, obro'y talashmoqda qurt bilan ilon, pillar pashsha bilan savashga tushdi. O'g'il qizim bugun seni o'ylashga tushdi, debdi Omonmatjonov yoshlar.